Qo'lni tekkizmasdan boshqarsanglar bo'ladi. Shunday yurg'izsanglar yonmaydi, yana bitta yurg'izsanglar ham yonmaydi. Встраиваемый konforka gaz plitasi, вытяжка ni hech qachon alohida alohida sotib olmanglar. Sababi mana shu gaz plitani va mana shu вытяжка ni biz ikkalasini qo'shib olsanglar, yaxshigina скидка ga qo'ydik. Qisqacha tushuntirib o'taman. To'rttalasi gazli bo'ladi, o'zini зажигалка lari bor. Bu варочный газовый panelimizni mana shunaqa reshotkalari toza чугун dan bo'ladi. Ancha boshqa modellarga nisbatan baquvvat va mustahkam. Bitta mana shunaqa katta, ikkita o'rtacha va eng kichkina to'rtta комбинированный газовый bloklari bor. Bularni brendiga keladigan bo'lsak, Seventech brendini газовый paneli va Seventech brendini вытяжка si bo'ladi. Вытяжка si mana shunaqa setkalari, filtrlari bor. Bu вытяжка mizni xohlasanglar, mana shunaqa sensorlarni bosib boshqarsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar qo'lni tekkizmasdan ham boshqarsa bo'ladi. Вытяжка ni zo'r tarafi mana shunaqa ikkita seksiyadan iborat LED lampochkalari bo'ladi. Aynan Seventech brendini mana shu газовый panelini va Seventech brendini mana shu вытяжка sini olaman desanglar, ikkalasini birda sotib olaman desanglar, bizani obunachilar uchun 1 million 789 ming, ya'ni 148 dollar qilib beraman. Pastda raqamlarni yozib qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin yoki Toshkent shahri Labzak ko'chasida joylashgan do'konimizga kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Aytib o'taman, ikkalasiga ham 3 yildan garantiya beriladi. Butun O'zbekiston bo'ylab garantiyasi o'tadi. Rahmat hammaga.